بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Bismillahirrahmanirrahim. İbn al-Cawzi rahimahullahın Talbisul İblis nomli kitoblardan o'tgan darsda taqlid yomonligi haqida dars bordi. Insonlarga shayton taqlid bilan zalolatga ketkizganligi haqida shundan xulosa qilib o'kish aytadilarki: In qala qailun qad ibta tariqal muqallidin fil usul va tariqal mutakallimin. Fama at-tariqu as-salim min talbis iblis? Agar kishi aytsa-ki, siz aqidalarda taqlid qiluvchilar yo'lini ham ma'lumot qildingiz, mutakallimlar yo'lini ham ma'lumot qildingiz, unda o'zi bir talbisil iblisdan salomat bo'lgan yo'l qanaqa o'zi? Mutakallimlar topolmasa, taqlidchilar topolmasa, deyapti. Bunga javob shuki, deyapti, rasulullohning yo'llari, deyapti, va sahobalar alayhissalotu vassalom radhiyallohu anhum ajma'in ana shularning yo'llari va ularga yaxshilik bilan ergashgan tobiinlar yo'llari. Bu yo'lki xoliqqa nimani isbot qilgan bo'lsa isbot qilinadi. Va oyat xabarlarda vord bo'lgan narsalarga ko'ra sifatlari isbot qilinadi. Qaysi sifati Qur'onda kelgan bo'lsa aytilinadi, qaysi kelmagan bo'lsa aytilmaydi. Nima uchun qanday degan savolga o'rin yo'q. Shuning uchun salaflar aytgan aytdiki, quf hays vaqafal qavm degan. O'sha odamlar, ya'ni o'tmishdagi sahobalar to'xtagan joyida to'xtash kerak, tamom. Ana shu to'g'ri yo'l. Hech tafsir ham qilinmaydi uni. Uni bahs ham qilinmaydi, qanaqa ekan, nima ekan deb. Bu bashariyat quvvatidagi narsalar emas, chunki idrok qilish bashariyat qo'lida emas. Va Qur'onni Allohning kalomi deymiz, maxluq emas deymiz. Ali karramalloh vajha aytgan ekanlar mana. Vallohi ma hakamtu makhluqan innama hakamtu al-Qur'an. Wa annahu al-masmu' li qawlihi azza va jalla hatta yasma'a kalamalloh. Ali radhiyallohu anhu buni ham o'sha xavorijlarga raddiya qilib aytganlardi. Allohga qasam, men maxluqni hokim qilganim yo'q degan. Odamni men maxluq qilganim yo'q. Ya'ni mana sahobalardan ikkitasini jo'natishgan, isloh qilamiz deb. Shunda men sahobani ra'yiga emas, Qur'onga topshirdim, deyapti-da. Hakam qilgan, ya'ni. O'shani, ya'ni Qur'on deb nomlayapti-da. Agar o'sha odam o'qiyotgan bo'lsa ham, hozir biz bu joyga tegishli joy emas. Odamni og'zidan chiqayotgan bo'lsa ham, sheni nima deb nomlayapti? Allohning kalomi shu deb nomlayapti. Chunki mana hatto yasma'a kalamalloh degan, Allohning kalomini eshitsin degan. Qur'on mushaflarda yoziladi, to'g'ri, lekin baribir Allohning kalomi. Ya'ni qavlihi azza va jalla fi raqqin manshur degan. Manshur degani shu, tarqatilgan, ya'ni sahifalarda. Qur'on sahifalarda bitilgan. Va la nata'adda mazmunul ayat. Biz oyatlar mazmunidan o'tmaymiz mana shunda. Boshqa ma'noga burilib ketmaymiz. Va shunda biz ra'yimiz bilan gapirmaymiz. Imom Ahmad kishi mana Qur'ondagi talaffuzni maxluq deyishdan ham qaytarar ekan. Chunki Qur'on maxluq deyishga olib keladi, buni oldin tushuntirgandik-ku. Shu Qur'ondagi lafzni maxluq deganda, ya'ni talaffuzni maxluq deyilmaydi. Qur'on Allohning kalomi maxluq emas deyiladi. Yoki maxluq emas deyishda ham, ya'ni ikki tomonga bir nayrang qilish mumkin-da odamlar bunda. Qur'on maxluq emas deyiladi, tamom. Chunki salaf solihlar yo'ldan bir bid'atga chiqib ketib qolmadigan. Ajabki, mana shu buyuk imomga ergashishda da'vo qilgan ba'zilar bor, deyapti. Keyin shunaqangi bir bid'at masalalarida gapirib yuradi. Ya'ni Ahmadga ergashaman yoki Hanafiyga ergashaman deb shunaqangi bid'at masalalarida gapirib yuradi. Keyin mana isnod bilan keltiryapti. Amir ibn Dinordan. Amir ibn Dinor aytadilarki, Adraktu tis'atan min ashabi Rasulillah sallallohu alayhi vasallam yaqulun man qala al-Qur'an makhluq fa huwa kafir. Amr ibn Dinor aytayapti, sahobalardan 9-tasiga yetganman, deyapti. Bularda hammasi aytardi, kim Qur'on makhluq desa kofir bo'pti derdi. Ya'ni bunda hech qanday nizo yo'q. Qur'on makhluq deyish Allohni makhluq deyishga olib boradi, chunki bu. Endi bugungi mavzu aslida xavorijlar haqida. Xavorijlarga shayton qanday nayranglar qilgan. Muallif aytadilarki, xavorijlarning eng avvalgisi, ularning eng qabihi Zul Huvaysira degan odam bo'ladi.
Zul Huvaysira degan odam bo'ladi. Bu uning laqabi ya'ni. Lekin isnod bilan rivoyat qilyaptilar Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallohu anhu dan. U kishi aytadilarki, Ali radhiyallohu an Yamandan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga bir tilla jo'natdi. Ya'ni g'animat olib, Ali radhiyallohu an Yamandaligida Rasulullohga jo'natgan. Uni bir teriga solib jo'natdi, oshlangan bir teriga solib. U tilla hali tuprog'idan ajratilmagan tilla edi. Ya'ni haligi tabiiy tabiatda uchratilgan rudasi bo'ladi-yu. Ana shu holatda edi hali, tuprog'dan ajratilmagan. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'sha tillani 4 kishi o'rtasida taqsimlab berdilar. 4 ta odamga bo'lib yubordilar. Zaydul Xoyl, Aqrob ibn Habis, Uyaynat ibn Haysin, Alqamat ibn Ulasa degan yoki shu Amir ibn Tifil degan ana shu odamlar. 4 ta yoki 5 ta mana. Ana shular o'rtasida taqsimlab yubordilar. Mana shunda ba'zi sahobalar, ba'zi ansorlar yoki boshqalarga mana bu ko'ngliga tegdi. Ya'ni nimaga bunaq qildilar? Shuncha tillani 4 ta odamga taqsim berib yuboraman. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunda aytdilarki, "Ala ta'manuni wa ana aminu man fis-sama?" Ya'tini khabaru as-sama sabahan wa masaan. Sizlar hal menga ishonmaysizlarmi? Holbuki men samodagi zotni ishongan kishisiman. Ya'ni Alloh ishonib odamlarning oxiratini Rasulullohga topshirib qo'yibdi. A men bitta tillaga ishonmaysizlarmi deganlarda shuni to'g'ri taqsimlayaptimi, noto'g'ri taqsimlayaptimi deysizlar. Ertayu kech samodan xabar kelib tursa menga deganlar. Keyin shunda bir kishi kelgan. Ko'zlari bo'rtib kirgan ichkariga. Peshanasi bo'rtib chiqqan bir odam. Ikki yanog'i ham bo'rtib chiqqan. Mushriful vajnatayn. Ikkita yanog'i bo'rtib chiqqan, peshonasi ham bo'rtib chiqqan bir odam keldi. Qalin soqqollik. Endi shu joyda ba'zilar o'zlaricha shu kim shunchun qalin soqqollik bo'lsa xavorij deydi. Bu shunchaki hozir ta'rif, xolos u odamni. Shu odam shunaqa edi. Bu degani ular shunaqa bo'ladi degani emas. O'sha odamning sifati aytilyapti. Mushamirul izar, izorini shimarib olgandi deyapti. Mana izorni shimarish ham shunga xavorijlar deydi ular. Hali izorni poychani yarimdan qilib yursangiz. Bu yerda ham u Rasululloh aslida izorini shimarib yurgan deb hadis keldi-yu. Bu shunchaki o'shaning holatini tanishtiryapti. Mahluqur ra's sochlari qirilgan edi. Bu ham xuddi shunday. Soch tiqirish ham xavorijlik degani emas. Soch tiqirilgan uni shuni bir ta'rif edi u ham. Faqola shu odam keldi aytdiki ittaqillah ya Rasululloh. Ya Rasululloh Allohdan qo'rqing dedi. Endi qarangda buni ahvoligini. Rasululloh deb turib Allohdan qo'rqing deydimi? Endi Rasululloh deb tan olib, ya'ni masalan bir Rasululloh taomagan odam aytsa tushunsangiz bo'lardi-da, ha bu taomayapti-da, shuning uchun nasihat qilyapti. Yolg'onchi deb o'ylayapti kishini. Endi qanday Rasululloh deb o'tirib yana Allohdan qo'rq deydi. Ha o'zi Rasululloh nimani olib kelar? Allohdan qo'rqishni o'rgatadi o'zi. Shunda boshlarini ko'tarib unga qaratdilar-da, "U xolinga voy bo'g'ir" dedilar. Allohdan qo'rqishga eng haqli bo'lgan inson men emasmanmi dedilar. Taqvoni o'zi kim o'rgatadi agar payg'ambarimiz Allohdan qo'rqmasa hali. Keyin haligi odam burilib ketib yubordi deyapti. Xolid shunda aytdiki, "Ya Rasululloh, bo'ynini chopay shuni" dedi. Nur Rasul aytdilarki, "Ehtimol namoz o'qir" dedilar. Ehtimol namoz o'qir dedilar. Demak, mana bundan bizga dalil borki, bitta odam "Ya Rasululloh, assalomu alaykum va rahmatulloh, layla Muhammadur Rasululloh" deb yursa, o'sha bilan biz qilayotgan muomilamizda zohiriy kufrni ko'rmaguncha musulmonligini olamiz. Lalla huysolli deyapti Rasululloh. Zohiriy kufrni ko'rmaguncha. Endi agar unda zohiriy kufrni ko'rsak yoki keyin benamozligini ko'rsak, endi yuravermaymiz, qaydan bilasan qalbini deb. Endi chiqdi dedik u zohir tashqariga yani. Tashqariga chiqdi zohir, endi bu musulmon emas ekan deyiladi. Lekin titkilash ana shu bid'at hozirgi zamonda. Nimaga hozirgi zamonda takfir rivojlanib ketyapti? Ana shu titkilash sabablik. Bitta odam masalan titkilab chiqadi, shuni musulmonmi kofirligini aniqlash. U narsaga siz buyurilmagansiz. Zohirni oling. Ko'rmagansizcha, shuni izlab topishga buyurilmagansiz. Xuddiki masalan bir misolini qarang buni. Siz mol dunyoingiz bo'lsa, zakot berish hajga borishga buyurilganmisiz? Ha. Mol dunyoingiz bo'lsa, zakot berasiz, haj qilasiz. Lekin haj qilish va zakot berish uchun mol dunyo top deganmi shariat? Yo'q, hech joyda. Buni arab tilida aytiladiki, tahsilul vajib laysa bi vajib deyishadi. Vojibni hosil qilish vojib emas. Ya'ni masalan kofirni kofir deyish vojib. Lekin endi shuning uchun uni kofirligini aniqlab chiqsin deyishingiz vojib emas, modomiki sizga o'sha ehtiyojingiz tushmasa.
Sizə ehtiyacı düşməsə, özü yürürsə. Mən Rasulullah ləhəllə uyu salı deyilən. Həlgə adamə etdik ki, şündə Xalid etdik ki, qəncə namaz oxuşlar var, tillərdə, qalbdə bu məngin gəbdə etdik deyilən deyilən. Mənə bu zahirindəyəm, qanaat qıməyəmən deyilən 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 Çünki qəlbədə bu yox imanı bunu dedi. Ənə şündə indi Rasulullah etdilər ki, mən insanların qəlblərini titkiləb kuruşuqa bürülməgəm mən dedilər. Zahirdən oxuyabdı mı? Qəlbədən oxuyabdı mı? İçədə barmı yox mu? Öngə bürülməgəm mən. Onlar da qarını yar kuruşuqa bürülməgəm mən dedilər. Bu nə mənim natoru şun vələ adam yazı güzəm onda. Həm mənəsə ki, şu, təşqərisizdə hələ ki, maldan bətər bulub yürsəyəm, yox sən içindəki nəmə barlıqın bilməyəsən deyidi. Hazır Rasulullah təşqərisi sağlıq bugün adam nə etəyəbdilər? İçində nəmə barlıqın işimiz yoxdur. Təşqərisi də pasıq bulub yürgən adam bulsa, o içində nəmə barlıqın işim yox deyilmək, təşqərisini toğırlanadır. Kiyin Peyğəmbərimiz ünə qarab qaldırır, həlgə adam bürülüb ketdi deyəbdi. Aytdılar ki, innəhu səyəxrucu min di'di'i həzə qavmun yəqraunəl Qur'anə la yücavizu hənacirahum. Yemulquna min ad-din kema yamulqu sahbu min ar-ramiya. Mana shuning urug'idan bir qavm chiqadi, Qur'onni o'qiydilar, bo'g'zilardan o'tmaydi dedilar. Ular dindan chiqib ketadilar, xuddiki o'q nishondan chiqib ketgandek. Muallif aytdiki, ya'ni Ibn al-Jawziy, mana shu odamni Zulhuvaysiro tamimi deyiladi. Boshqa bir lafzda kelgan Rasulullohga adolatli bo'ling degan. Rasululloh unga qarab qolinga voy bo'g'ir, kim adolatli bo'lar ekan? Agar men adolatsiz bo'lgan bo'lsam deganlar. Ana shu birinchi xavorij edi. Islomda chiqqan birinchi xavorij edi. Va uning ofati o'zining ra'yiga rozi bo'lganligi edi. Hozirgi kunda ko'pchilikda ofati shu. Faqat o'zining ra'yiga rozi bo'ladi. Kim nima desa, o'sha o'zining ra'yiga muvofiqlab tushunadi. Kim nima desa, o'zining ra'yiga to'g'ri kelsa oladi. Agar bu ozroq to'xtalganda, bilardiki Rasulullohning ra'yidan ustun ra'y bo'lmasligini. Masalan, hozirgi kunda takfirdagi tasassul kelib chiqyapti odamlarda. O'zining ra'yidan. Masalan, aytadiki, "Men kofirni kofir demasang, kofir bo'lasan, ha?" deydi. Ha. Demak, bu ikkinchi kofirni ham kofir demasa, u ham kofir bo'ladi deydi. Uchinchisini ham kofir demasa, to'rtinchisi ham kofir bo'ladi deydi. Bu tasassul emas deydi ba'zilar aytadi. Aqllilik qilib. Aytadiki, "Bu nima desangiz, yo bu ikkinchi kofir asli kofirga aylanib qoldi o'zi ham. O'sha bilan u kofir bo'lyapti" deydi. Endi qarang, xo'p, mayli, buni qo'ying matematikasini. Shu narsa sahobalar davrida birortasidan keldimi shu? 3-chisi, 4-chisi degan gaplar. Yo'qmi? O'zingiz raiz bilan ajablanmang. Ya'ni shu go'yoki tavhid cho'qqisiga chiqyapman deb. Mana shu shayton cho'qqisiga chiqaradi, tog' tepasidan orqadan tep yiqitib yuboradi. Mana bu shayton nayranglaridan. Quf hayz vaqafal qavm degani shu. Odamlar to'xtaganda, ya'ni sahobalar to'xtagan joyda to'xtash kerak. Unaqa gap yo'q edi. 3-chisi, 4-chisi degan gaplar. Mana bu hammasi o'z ra'yi bilan inson qanoatlanib qolishligidan kelib chiqadi. Va mana bu odamning keyin izdoshlari o'shalar Ali ibn Abi Tolib karramalloh vajhu kishiga qarshi jang qildi mana. Xavorijlar o'shiga qarshi urushganda Ali roziyallohu anhuga qarshi. Buning sababi Muaviya roziyallohu anhu bilan Ali roziyallohu anhu o'rtasida jang nihoyatda uzayib ketdi. Ko'p vaqtlar jang bo'ldi. Shunda Muaviya roziyallohu anhuning ashoblari mushaflarni ko'tarib Qur'onlarni Alining ashoblarini shu Qur'ondagi narsaga chaqirishgan. Kelinglar shu kitobda nima bo'lsa qilamiz, to'xtanglar, jang to'xtatinglar. Ikki tomonda musulmon ya'ni. Sahobalar bor ikki tomonda ham. Jang ketyapti, to'xtanglar, hamma o'lib ketyapti bekorga. Nima qilaylik? Shundagi narsani qilamiz deyshgan. Aytganki, o'zlaringdan bitta odam jo'natasizlar, hakam qilib ya'ni. Biz ham o'zimizdan bitta odam jo'natamiz. Keyin o'shalarga biz ahd olamiz, shu Allohning kitobidagiga amal qilasan deb. Demak, Allohning kitobini bilgan odam jo'natishadi-da. Allohning kitobiga ko'ra o'rtamizda hukm qilasan deb ahd olamiz. Odamlar hamma rozimiz deb vordi mana. Shunda Amr ibn al-Osni jo'natishdi mana. Muaviya roziyallohu anhu tomondagilar-da. Amr ibn al-Os kim tomonda bo'lgan? Muaviya roziyallohu anhu tomonda bo'lgan. Amr ibn al-Osni jo'natishdi. Shunda Alining ashoblari aytdiki, "Bizga Abu Musani jo'natasiz" dedi. Abu Musani jo'natasiz dedi. Ali aytdiki, "La ara anna waliya Abu Musa va hada Ibn Abbas. Men Ibn Abu Musani vali qilishni o'ylamayman" dedi. "Mana Ibn Abbas bor" dedi. Ular aytdiki, "Yo'q, biz sizlardan bo'lgan kishini istamaymiz" deydi. Ya'ni Ibn Abbas bilan
Ali radıyallahu anh nesepte bitti de. Çünkü uzlayınla bulmasın dedi de. Başka bitti bir göneden. Yine uzdan olsa yanmazsa mümkün de. Çünkü ayet yaptı ki o bir göneden kılıyor dedi. Kiin Abu Musa'nın cünnetti. Ve akharal qaza ile Ramazan. Hükümünü Ramazan geçti keçiktirdi. Fakal Urvet ibn Azide tahkamuna fi emrillah ar-rijal la hukma illa lillah. Şunda Urvet ibn Azide degen adam aytdi ki sizler Allah'ın emrinde şu kişilerge hukumunu topşırıyapsizlar mı? Hukum fakat Allah'ki buluş gerek yok dedi. Mana şundan ana kafirlik başlandı. Havarizlik başlandı yani. Ali Siffin cengiden kaçıp geldi. Kufa'ya girdiler. O kişi de şunda havarizler o kişi bilen kirmedi. Aslı havarizler Ali Azlan'ın safhadaydı. Lekin çıkıp gitti indi bana. Ali bilen koşullar Kufa'ya girişmedi. Harura degen joyga borishdi da o'shirga tushdi. Ulardan 12 ming kishi o'shirda bir. O'zlar jamoat bo'ldi. 12 ming ta xavorij. Aytdiki, hukm faqat Allohniki deydi. Qarang. Bu to'g'ri gap aslida. Inna hukma illa lillah. Bu ularni avval zohir bo'lishi ana shundan boshlandi. Ularning bir nido qiluvchisi nido qilib aytgan ekanki, bu janglarning amiri o'zlaridan amir tayinlashyapti endi mana. Shabib ibn Rubi'iy Tamimi bo'ladi. Namozning amiri esa Abdulloh ibn Kavo al-Yashkuri bo'ladi. O'zlariga amir tayinlayapti hamma sohaga. Xavorijlar juda ibodat qilardi ular. Lekin ularning e'tiqodlari shunday ediki, o'zlarini Ali ibn Abi Talib karramalloh vajhudan da olimroq deb bilishardi. Ana bu qiyin kasallik edi. Hozir kunda ham xuddi shunaqa. Bu odamlar masalan raddiya bildiradi. O'qigan bo'lsa ekan, xo'p deysiz, raddiya bildirasiz. Hech narsani o'qimasdan turib, nimaga asoslanib raddiya bildiryapti? Haliqa hayron qilasiz-da. Nimaga asoslanyapti? Tan oladi, men o'qimaganman deydi. Lekin qanday raddiya bildiryapsan unda? Yo, men baribir bilaman deydi. Qanday biladi o'qimagan odam? O'ylab ko'rmaydi-da, ana shu ofat deyapti mana. Mana o'zi bilmagan odamiga, bilmagan narsasiga bir odamga, biladigan odamga ham raddiya qilaman deydi. Bu qiyin kasallik bu deyapti. Hop, keyin yana Isod bilan rivoyat qilaman. Abdulloh ibn Abbos aytgan. Xavorijlar o'zlar chiqib ketdi-yu mana Haruraga, 12 mingtasi. Ular bir diyorga kirib oldi. Ulardan 6000 tasi deyapti. Keyin o'zlaricha ijmo qilishdi Ali ibn Abi Talibga qarshi chiqishlikka. Xavorijlar. Ulardan bir inson kelib aytar ekan, "Ey Amirul Mu'minin, bu xavorijlar sizga qarshi chiqmoqchi, odamni ogohlantirardi Ali edi. Ehtiyotsiz olib qo'ying, xavorijlar sizga qarshi chiqyapti." Ali aytar ekanki, "Qo'yinglar ulardir ekan. Men ularga urush qilmayman, hattoki menga urush qilgunlarga qadar" degan. Va qiladilar ham degan. Qisin keyin qilamiz biz degan. Yani biz birinchi boshlamaymiz deganda urushdi mana. Ular o'zlari qiladi. O'zlar qilsin, keyin biz ham qilsalar jangni boshlaymiz degan. Falamma kana zata yawm bir kuni keyin Ali roziyallohu anhu ni oldiga keldim deyapti. Peshindan oldi dedi. Unga aytdimki, "Amirul mu'minin, namozni sal qillatibroq o'qing" dedim. Ya'ni peshindan sal kechiktirib o'qaylik dedim. Ibn Abbos aytayapti ya'ni. Nimaga desa, chunki men shu mana qavmni oldiga borsam-da, ularni oldiga kirib gaplashsam deyapdi. Xavorijlar bilan bir munozara qilib kelaydi. Shularga bir tushuntirib kelaydi. Faqol Ali aytdiki, "Men senga qo'rqaman-da" dedi. Ya'ni ular o'ldirib qo'yishi mumkin seni ham deganda. Ibn Abbos aytdiki, "Yo'q, hech qanaqa bo'lmaydi." Ibn Abbos aytayaptiki, "Chunki men nihoyatda xulqi go'zal kishi edim" deyapdi. Nihoyatda xulqi go'zal kishi edim. Ya'ni xavorijlar ham Ibn Abbosga Ali safida tursa ham takfir chiqarmagan. Shu darajada Ibn Abbos fiqh bo'lganda ularni muomalasini qilgan, ularni shu ilmiy uslubda bahsini qilgan. "Men hech kimga aziyat bermayman" dedim. "Fa azina li falabistu hullatan min ahsan ma yakun min al-Yaman." Shunda Ali menga izn berdi deyapti Ibn Abbos aytayapti. "Shu Yamandan keltirilgan eng chiroyli kiyimni kiydim" deyapti. Endi qarang, aslida xavorijlar bunaqangi narsaga uncha xushi yo'q ulardi. Chiroyli kiyimlar, atir sepib kiygan odamlarni uncha yoqtirmaydi ular. Nega Ibn Abbos shunga qaramasdan chiroyli kiyinib, atirini sepib, sochlarini tarab boshqa qilib boryapti? Ya'ni u odamlar tanimasa ham, siz taniysizmi o'zingizni kimligingizni? O'sha siz o'zingizni kimligingizni qilavering. Mana bu odam munofiq bo'lmaslik kerak. Eng katta balo hozirgi kunda ana shu. Odamlar qaysi jamoatga kirsa, o'shalar bittasi bo'ladi. Bu munofiqlik hech qanaqa ish bermaydi. Qayerga borsangiz o'zingiz bo'lib turing. Ana shu ish beradi. Xavorijlar oldiga borsa xavorij bo'lib, murjiylar oldiga borsa murjiy bo'lib, bunoq odam ikkiyuzlamachi deyiladi. Munofiq deyiladi. Mana men kiyib boraman degan, sizlar kiymasanglar ham men kiyib boraman. Men chunki mana shu sunnatga ergashaman. Sunnatda Alloh taolo innalloha jamil yuhibbul jamal.
Allah çırarı izah, çırarı yaxşı görədi. Saçlarımı tərədim deyəbdi. Ularda aldıqa kündüzün yarımında kirdim. Qavmına aldıqa kirsəm, İbn Abbas etdiyəbdi. Ulardan da ijtihadı qatdıq adamları kurmadım. Həmməsi qıraatlar qıb, namazlar qıb, bir nəsələr qılışıqdı yani. Şu dərəcədə qıb səcdə qıgəndi, peşonaları qotur qıb kitkən deyəbdi. Cibəhuhum qariha. Peşonaları yarab kitkən, şu dərəcədə qıb səcdə qıgəndən. Qulları həm xuddi ki, tüyanın tizəsinin qotur deyib qıb kitkən. Tüya hali oturup dururgandan oyoqlari tizalari qotirib ketadi-da. Haliqlarning qo'llari shunaqa qolib ketgan, qotirib ketgan, ko'p sajda qilib o'rgandan deyam. Ustlarda ko'ylaklari bor. Murahhasa deyapti mana. Ya'ni arzimas ko'ylaklari bor. Mushan bering, ha? Zot murahhaza debdimi? Ha, murahhaza debdi-da. Bilmadim nima degani murohaza ekan. Alloh ham shu murohaza bo'lish kerak-da. Murohaza bo'lish kerak. Ya'ni arzimas kiyimlarni kiyim, chunki ular sifati shunaqa bo'lgan. Mushammirin yenglarini shimarib olishgan deyap. Musahamatun wujuhum min as-sahar. Uyqusizlikdan yuzlari so'lib rangsiz bo'lib ketgan. Uxlamay ibodat qilib chiqadi ya'ni. Shuning uchun aytgandek-ku, bu masalan haligi xavojlar sifatida kelgan bo'lsa ham, lekin mana sufilarda ham shunaqa qilib sakrab zikr qilib yurganiga aldamaysiz. Ular ham shunaqa yuz sarg'ayib, sakrab, yig'lab ibodat qilib yurgani, agar e'tiqod buzilgan bo'lsa bir pul bo'ladi. Mana havojlardek shunaqa bo'lgandek. Ularga salom berdim, deyapti. Ular marhaban deb Nabbas kutib oldi mana. Marhamat dedi. Nimaga keldingiz dedi. Men aytdimki, sizlar oldaringa men muhojir va ansorlar nomidan kelyapman. Sahobalarda ya'ni. Rasulullohning kuyovlari oldidan kelyapman. Qur'on ularga tushgan kishilar oldidan kelyapman. Sahobalar yani. Endi xavorijlar ichida bironta sahobiy bo'lmagan. Bo'lmaydi sahobiy. Endi shuncha sahobani oldiga kelyapman, o'ylab ko'ringlar demoqchi-da mana. Ichlaringda bironta sahobiy yo'q sizlarda. Ular mana sizlardan ko'ra yaxshi biladi Qur'on tafsirini, deyapdi. Shunda ulardan bir toifasi aytdiki, Quraysh bilan tarashib o'tirmanglar dedi. Hozirgi xavorijlarda ham shunday sifat bor-da ba'zilarda. Tarashib o'tirish foydasi yo'q, chop deydi. Shunaqada. Shuning uchun aytayaptiki, Quraysh bilan talashib o'tirmanglar, chunki Alloh Quraysh haqida balhum qomun xosimun, bular o'zi shunaqa talashuvchi qavm degan oyat keltiryapti, qarang mana. Haqiqatda Quraysh haqida kelgan oyat, lekin qaysi Quraysh? Sahobalar haqida, mushriklar haqida kelgan oyat bu. Balhum qomun xosimun degani talashadigan qavm. Mushriklar shunaqa qilib Rasulullohga e'tiroz bildirgan, u mo'jiza ko'rsatsa ham yo'q, biz sehrlandik shekilli deb shunaqa qilib o'tiravergan. O'shani nazarda tutilgan oyatni bular sahobalarga tushiryapti. Biz bu balodan haligi aqida ilmida o'tdik-ku. Asli kofir to'g'risida kelgan oyatni musulmonga tushirma degan joy yo'q, lekin qissa tushirdi o'sha ishni. Musulmon o'sha ishni qissa tushirgan. Qimagan musulmonga u kofir qilgan ishini tushirma. Ammo bular hozir mana sahobalarga shu oyat tushirib qo'ydi. Faqala isnani aw salasa lanukallimanda. Ulardan ikkita yoki uchtasi aytdiki, insoblilarida. Ha bir gaplashib ko'raylikchi deyishdi bada. Shunda men aytdimki, Hatuma naqomtum ala sihr Rasulillah sallallohu alayhi va muhojirin va ansor. Rasulullohning kuyovi, muhojir, ansorlarga nimani tanqid qilyapsizlar? Olib kelinglar dedim. Ularga yumshatib gapirishini qarang, ariga nimani tanqid qilyapsizlar degani yo'q. Rasulullohning kuyovi deb gapiryapti. Yumshatadi bu gap. Odam kimning seni tanqid qilayotganiga qaragin degan ma'no borda bu deganda. Yoki mana sahobalarga demayapti, muhojir va ansorlarga deyapti yana. Aynan hozirgi kunda xavorij deyapti-da, bitta odamni oldiga borib, o'sha hamma qonini ham halollab beryapti, molini ham halollab beryapti. Gapir, tushuntir. Xavorij bo'lsa ham agar. Masalanda bir odamga-da. O'shanga munozara qil, gapir, tushuntir. Qur'on o'shalarga tushgan deyapti. Alayhim nazaral Qur'an. Endi sizlar ishlaringda holbuki o'shalardan birontasi ham yo'q deyapti. Sizlar ishlaringda bironta sahobi yo'q mana. Shundan o'zi o'ylab ko'rmaysizlarmi deganda qayerga qarab ketyapsizlar yani. Ular Qur'on tafsirini sizlardan yaxshi biladi. Ular aytdiki, uch narsani biz ayib qo'yapmiz. Men aytdimki, nima olib kelinglar? Aytdiki, ammo birinchisi kishilarga hukmni topshirdi. Allohning amri bo'lib turib, Allohning amrida kishilarga hukm topshiryapti. Alloh azza va jalla inil hukmu illa lillah degan. Hukmni faqat kimga topshirish kerak? Allohga topshirish kerak. Abular bo'lsa kishilarga topshiryapti degan. Nima sha'ni bor kishilarni hukmni Allohning so'zidan keyin deyapti. Ya'ni Allohning so'zi kelgandan keyin nima kerak bor kishilarga topshirgan? Shunda men aytdimki, bu bitta ekan. Yana nima dedim? Munozaraning odobi shunaqa bo'ladi.
narigi tomonni to'liq ichidagini bo'shatib to'ktirish kerak. To'k ichingda nima bo'lsa, hamma dardingni aytib debdi yanariga. Shuning uchun Abbos ikkinchisini aytdi dedi. Maza dedi. Qol va aytdiki, ammo ikkinchisi Ali urushyapti-da, o'ldiryapti-da, masalan, Moviyrozlarning safidagilar bilan urushib o'ldirgan u. Ulardan hech kimni asir ham olmadi, g'animat ham olmadi. Nimaga urushyaptim-da degan. Agar ular mu'min bo'lgan bo'lsa, ularga o'zi biz urush qilishligimiz halol narsa-ku, ularga jang qilishligimiz. Ya'ni nimaga urushdi? Nimaga endi bizga ularga urushish va ularni o'ldirish halol bo'lyapti-da, bizga ularni asir olish halol bo'lmayapti, deyapti. Ularga urushish, ularga o'ldirish halol bo'lyapti-da, asir olish halol bo'lmayapti. Qultu va masalis, uchinchisi nima dedim? Aytdiki, o'zini Amirul Mu'minin degan nomini o'chirdi. Ya'ni hali Muomirozlanhu bilan bo'lgan o'rtadagi nizoda endi unariga tomon ta'omaganda Ali Amirul Mu'minin ekanligini. Shuning uchun ha mayli men Amirul Mu'min bo'lmay ham degan. O'chiraman mayli o'zini degan masalan. Agar u Amirul Mu'minin bo'lmagan bo'lsa Amirul Kuffor degan. Shu ikkitasidan biri bo'ladi degan. Hozir sizni shunaqangi ilzom beradigan odamlar bor-da. Masalan aytadiki, Rasululloh hadisda aytganmi? Kim bay'at qilmasa, bo'ynida bay'ati yo'q bo'lib o'lsa, bir munofiqlikda bir bo'lagida o'libdi deganlar, yoki bir jahiliyat o'limida o'lim topdi deganlar. Endi sizga shunaqa qilib izom qiladi. Demak, hozir masalan, amirga bay'at bermaganmisan, demak kofirga bay'at bergansan deydi. Iloji yo'q, bittasiga bay'at berishing kerak deydi. Agar bay'at bermagan bo'lsang ham, demak jahiliyat o'limida o'lim topibsan deydi. Mana shunaqangi e'tirozlar chiqardi. Yani. Agar mu'minlarda amir bo'lmasa, demak kofirlarda amir ekanda deydi. Qultu hal indakum g'ayru hada, yana biror dardlaring bormi dedim, deyapti. Qolu kafana hada, shu yetadi bizga dedi. Qultu lahum, shunda ularga aytdimki, birinchi so'zlaring, kishilarga Allohning amrida hukmni topshirdi degan gaplaring, men sizlarga hozir Allohning kitobidan shu gaplaringni teskari chiqadigan narsalarni o'qib beraman, deyapti. Raddiya. Agar shu so'zlaringni buzsam, deyapti. Qaytasizlarmi? Ha deyishdi. Shunda men aytdimki, Alloh taolo o'zining hukmini kishilarga bir quyonning narxiga teng rub'u dirham. Sariq chaqa degan ya'ni. Sariq chaqadek bir narsaga quyonni bir narxiga kishilarga hukm topshirgan. Nimada? Mana oyatni o'qiyman. La taqtulus sayda va antum hurum. Ihromdalik hollaringda ov qilmanglar dedi Alloh. وَمَنْ قَتَلَهُ مِنْكُمْ مُتَعَمِّدًا فَجَزَاءٌ مِثْلُ مَا قَتَلَ مِنَ النَّعَمِ يَحْكُمُ بِهِ ذَوَا عَدْلٍ مِنْكُمْ Alloh taolo oyatda aytganda, ihromdalik holda ovni qilmanglar. Agar kim ihromdalik holda ov qilib qo'ysa, ana unda ov qilgan hayvonning mislchalik jarima to'lasin. Masalan, hozir birda Ibn Abbos quyonni zikr qilyaptilar-ku, quyon misolda, ya'ni bitta quyonni o'ldirib qo'ysangiz, bitta quyonni narxidek yoki uni jismidek bir jarima to'laysiz, ichki masalan. Jarima chorva hayvonlaridan boshqasi bilan bo'lmaydi. Kimdir aytishi mumkin, ichki quyonga tengmi deb. To'g'ri, quyonga tengmas, lekin eng chorva hayvonlarining kichkinasi nima? Ichki. Shuning uchun bitta ichki to'laydi. Uni ichki qanaqaligi, ichkining kattaligi qanday, uni kim hukm qiladi? Sizlardan ikkita kishi hukm qiladi degan. Sizlardan ikki kishi hukm qiladi. Men Alloh qaray mana. Yuqorida aytganimizdek, sariqchaqa quyonni narxiga hukmni kishilarga topshiryaptimi? Ikki kishi hukm qiladi shuni qanaqaligini, deyapti. Alloh umumiy hukm nozil qilib qo'ydi. O'sha umumiy hukmni endi tafsiliy qilib kim hukm qiladi? Ikki kishi, deyapdi, adolatli kishi. Mana kishilarga hukm topshiryapti Alloh. Bu birinchidan. Ikkinchisi, ayol bilan eri haqida. Ayol eri bilan talashaveradi, talashaveradi, hech o'rtada kesir bo'lmaydi. Keyin oxiri nima qilinadi? Wa in khiftum shiqaqa baynihima fab'athu hakaman min ahlihi va hakaman min ahliha. Agar er xotin o'rtasida nizo chiqaverishligidan qo'rqaversanglar, er tomonidan bir hakam, ayol tomonidan bir hakam jo'natinglar dedi. Endi mana bir er bilan bir xotin o'rtasida hakam jo'natish joiz bo'lsa, bitta musulmonlarning ikki to'dasini o'rtasida hukm topshirish nojoiz bu. Qanday qilman hozir? Ali o'zam xuddi shu ishni qildi-da. Tortishdi, tortishdi, bo'lmadi, iloji yo'q, er tomonidan bitta hakam, bu tomonidan bitta hakam jo'natdi. Ilohil aya. Undan bo'lsa aytibdiki, fanashat tukum billah, sizlardan Alloh nomi bilan so'rayman. Odamlar o'rtasida isloh qilish uchun kishilarga hukmni topshirishlik va ularning qonini saqlab qolish uchun hukmni topshirishlik afzalmi
yoki bir quyonda yoki bir ayolni avratida hukm qilib hukmni birovga topshirgan afzalmi deyapti. Er xotinlik masalasida dariga. Qaysilari afzal deb o'ylaysizlar? Qaysi ya'ni osonroq deb aytishdiki, albatta bu afzal deb deyishdi. Ya'ni hali musulmonlarni qonini saqlash uchun, musulmonlarni o'ldirilmaslik uchun kishilarga hukm topshirilgan afzal deyishdi. Qo'lto aytdimki, men bundan chiqdimmi dedi Ibn Abbos. Birinchi haliga ishkaldan ha deyishdi. Shunda yana aytdimki dedi Ibn Abbos aytadi. Ammo ikkinchi gaplaring, Ali urushtida asir olmadi, g'animat olmadi deganliklaring, uning Oyishani g'animat olasanmi deyapti. Yani, Muaviya roziyallohu tomonda kim bor edi? Oyisha onamiz bo'lgan. G'animat qilsang, churi qilsang, borib Oyishani churi qilasanmi degan. Oyishani g'animat qilasanmi? Umumiy g'animat qilasanmi degan. Hozir kunda ham odamlar shu narsada edi, masalan, o'zlaricha fatvo berib yuboryapti-da, palonilar murtad, pustonilar murtad deb. Xo'p, bu degani nima degan? Murtad deyorasan. Bu deganing o'sha o'ldiriladi, ayoli churi oladi deganimi? Shunda kishilar borki, masalan, o'zi davlatda, opasi jabhada. Jabha murtad deyapti. Endi bu degani opang churi qilasanmi borib? Agar murtad bo'lsa qilaman deydi. Xo'p, opang murtadmi, jabha murtadmi? Oping kim u oping? Ichkarida o'zi nima qilayotganini bilmay yurgan odam u. U masalan jabham murtad, davla murtad degan masala bu maodaqa qabrga sajda qilishga o'xshagan unaqangi zohiriy takfiriy masala emas. Bunda hul quru hammaga bittasiga yoppasiga takfir berilaveradi degan. Ochiq mana qabrga sig'inayotgan bo'lsa opingmi, onangmi farqi yo'q, mushrika bo'ldi. Lekin u zohir masala, shariatdagi tavhid masalasi. Lekin mana hozirgi kunda bu masala olimlarni boshini qotirayotgan masala, bu qo'rqmasdan borib opamning churi qilaveraman, nima qildi deydi. Shunaqa degan da'vo chiqadi. Shuni aytayapti. Kimni churi qilasan deyapti. Onangni churi qilasan, Ummul mu'minin Oyishani churi qilasanmi deyapti. Va lain qultum laysat bi ummina laqad kharajtum min al-islam. Agar onam emas bizni desang deyapti, islomdan chiqasan deyapti. Yani Oyisha onamiz onam emas desa islomdan chiqadi. Chunki Alloh taolo Qur'onda aytib qo'ygan mana. Va azvajuhum ummahatuhum deganda. Agar aytsanglarki, biz asir olaveramiz, uni halollaymiz. Boshqadan halollaganimizdek desanglar, unda islomdan chiqasizlar. Ikkala holatda ham qopqonga tushgansizlar, deyapti. Sizlar ikki zalolat o'rtasidasizlar shuning uchun degan. Chunki Alloh azza va jalla aytayaptiki, "An-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim va azwajuhu ummahatuhum" degan. Payg'ambarning xotinlari mu'minlarning onalari degan. Bundan ham chiqdimmi degan? Ha deyshti. Ikkitadan chiqdi. Keyin aytdi yana. Ammo o'zini amiril mu'minin degan gapdan o'chirdi deganlaring, men sizlarga shunday bir rozi bo'ladigan kishilaringni keltiraman, o'zini ismini o'chirgan deya. Payg'ambarimiz Hudaybiya kunida mushriklar bilan sulh tuzganlar. Abu Sufyonni Harb, Suhayl ibn Amr degan kishilar bilan Ali radhiyallohu anhu ga aytganlar. Ularga bir maktub yozib bergan sulhda. Shunda Ali ularga sulhni maktub qilib yozib bergan. Mana bu Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning tuzgan sulhi degan. Shunda mushriklar aytganki, Allohga qasam, biz seni Allohning rasuli deb bilganimizda sizni urushmagan bo'lardik deyishdi sen bilan. Alloh rasuli ta'minimiz biz seni. Nimaga Muhammad rasulullohni yozibsan deyishganda, biz seni ta'minimiz deyishdi mushriklar. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytlarki, "Allohim, sen bilib tursan men Allohning rasuli ekanligini. Mayli, o'chir ey Ali" deganlar. "Umhu ya Ali, o'chir Muhammad rasululloh" degan joyini. "Uktub", nima deb yoz? "Mana bu Muhammad ibn Abdullah qilgan sulh" deb yoz. Nomlarini Rasululloh nomini o'chirib yuboryaptimi hozir? Sulh uchun. Endi bu nimaga Amirul Mu'minin deganda joyini o'chirib yuborishligi mumkin emas? Ali radhiyallohu anhu. Allohga qasamki, Rasululloh Alidan yaxshi, o'zini o'chirtiryapti Rasululloh hozir mana. Qola shu munozaradan keyin mana qarang. Faroja aminhum alfan va xoraja sairuhum faqutilu. 2000 ga chiqdi ajraldi jamoatdan. Insob borlarida haq kelgandan keyin ajraldi mana. Qolganlari esa baribir turaverdi mana. Ana bu oyat, ana bu dalilki va matunil ayat va nuzru an qomil la yu'minun. Iymon keltirmaydigan odamga oyat keltirasizmi, ogohlantiruv keltirasizmi foyda qilmaydi. O'zini johil deb tan olib turib turaveradi baribir joyida. Nimaga asoslanadi? Havoi nafsidan boshqa narsaga asoslangan yo'q. Ana keyin qatl qilindi deyapti. Ana shular haqiqatda keyin haqiqiy xavorijlar bo'lib qatl qilingan. Ha, shunda to'xtasak ham bo'lar ekan. Yana bu mavzu shu davom etadi inshaalloh kelasizlar. Sallallohu alayhi vasallam.